Assalomu alaykum, taom us kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun baqlajonlik svejiy salat tayyorladim. Juda ham oson va qulay, tez tayyor bo'ladigan salat. Bunga birinchi 2 dona baqlajonimizni to'rg'ab olamiz. Uzunasiga pare-pare qilib, mana bir xilda qilib to'rg'ab oldik. 2 dona tuxum ketadi bunga. Tuxumga ozgina tabiiy ko'ra tuz solib, shu tuxumga botirib olamiz baqlajonlarimizni. Qizib turgan tovamizga o'simlik yog'idan qo'yib, mana baqlajonlarimizni tuxumga botirib, yog'imizda o'rtacha olovda qovurib olamiz. Qizartirib, mana bir xilda qilib qovurib chiqamiz. Juda ham tez pishadi bu. Mana endi bir xilda qilib sekin yog'imizdan ilova qilib olamiz. Mana pishib tayyor bo'ldi. Endi botiringimizni ham turg'ab olamiz, chiroyli shakl berib, uzunasiga somoncha shaklida turg'ab chiqamiz. Qalinliklari hamma salatimizda, hamma masalalarimiz bir xil chiqishi kerak. Endi pomidorimizni xuddi shu holda somoncha shaklida turg'aymiz. Birinchi pare-pare qilib, endi somoncha shakliga keltirib olamiz. Bir dona pomidor yetadi bunga. Tayyor bo'ldi. Pomidorni to'rg'ab oldik. Endi bunga ko'katlar to'rg'ab yoramiz. Asosan kashnuch ko'katimiz va 2 dona sarimsoq piyozimizdan uni maydalab to'rg'ab yoramiz. Mana to'rg'ab oldik. Mana endi baqlajonlarimiz pishib tayyor bo'ldi. Ozgina mana tuxumni ham to'rib oldik. Buni ham somoncha shaklida to'rg'ab chiqamiz. Ezilib ham ketmaydigan holda pishirib oldik. Xuddi shu holda to'rg'ab, mana bir xilda qilib to'rg'ab oldik. Endi bunga to'rg'algan masalliqlarni solib chiqamiz. Pomidor, botiring, ko'katlar va chesnok. Mana shu solib tayyorlab oldik. Endi bunga tabiiy ko'ra tuz va xitoy tuzidan peripravasdan solamiz va murch savoramiz ozgina. Ta'mini shirin qiladi bu. Buni yaxshilab aralashtiramiz. Salatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni dasturxonimizga chiroyli qilib tortishimiz mumkin. Buni juda ham tez va oson va ozgina xarajat bilan tayyor bo'ladigan salatimiz. Lekin mazasiga juda ham gap yo'q. Hammaga yoqadigan salat. Albatta buni ko'pchilik tayyorlab ko'rgan bo'lsa kerak. Marhamat, yoqimli ishtaha. Sog' bo'linglar.